Whatsapp, hammaga salom, do'stlar. Bugun biz ukam bilan Minecraftda выживание qilamiz. Qani, let's go! Hozir ukamni qo'shib olay, do'stlar. Stop qilib turaman. Boshlandi. Mana ukam bilan salomlashib qo'yinglar. Qani u negr? Mana daraxt qazib yotibdi. Salomlashib qo'y. Chidamadi. Xullas, biz Men narsamni ber. Xo'p, ma. Men ovqatim ham bor. Ovqating yo'q edi. Narsam yo'q. ber, narsam ber, narsam ber. Lekin tashla narsamni. Ma. Kayf qil, men 10 ta yog'och ber, 10 ta. Bersanchi. Beraman. Hozir. Tfu. Teshib chiqsin. Ey, yana xotin bilan Tfu. Tfu. o'tirib qol. Tfu. Qani narsam ber. Tfu. Mening ortiqcha мусор larim. Do'stlar, bugungi video ozroq qisqa bo'ladi. Las, sen balandroq gapir. Obunachilarimizga eshitilmay qolishi mumkin. Nima? Men Meni urma. Yo'qol, bu seniki emas, sen sotib olmagansan. Yo'qol. Laziz, hozir ichak chavoqlaringni yema, video olinyapti. Qisib o'yna. Men ko'pir qildim. Hozir men o'sha ko'mirda uxlataman-da. Keyin bilmay qolasan. Jonim kam qoladi. Olam. Laz, senga sovg'am bor. Nima? Man. Berdim-ku. Boring. Ve qoch, ikkita jonim. Chekkaroqda o'yna. Qoch, beri joyim. Beri narsalarim ko'zingni olaytirma. Tarsiz tushib ketaman, shu o'lib qolaman. Kim birinchi olsa o'shaniki. Voy, g'orga tushib ketdim, Laz, yordam ber. Yo'q, menga ko'mirlar kerak. Ey, Qoch. Ay, meni o'tirishdi. Ajab bo'lsin, o'zing aybdorsan. Boshqa yerga kirib ketdim men bilmasdan. Hozir ukam qaytguncha narsalarimni uxlataman. Aka! O'zim narsam olay, хотя бы. O'malib, makmaklab yotdi. Mana кирка larim ham yotdi. Ya, Meniki. Meniki bu кирка. Sen yasashga ham ulgurmading. O'zingda turadi. Yasadim. O'zingda turadi narsalar. Ha, o'zimda turibdi. Bitdimi? Qo'y. 2 minutimiz qoldi, Laz. Ay, tepamga верстак qo'yib qo'yganmichi buni. Men narsamga tegma. Yep, блин. Menga yep. Я тоже хочу. Я тоже хочу. Aka! Qarab turing, tepaga chiqib olay. Я тоже хочу. Laziz, Laziz, iltimos. Men narsamga tegmang, men ko'mirim ber. Xo'p, tegmayman, qochdi. Я тоже хочу. Не надо, я тоже хочу deydi. Men Ketdim men boshqa yerda mining qilaman. Laz, xalaqit beryapti menga. Yomon xalaqit beryapti. Men ketdim. Я тоже хочу. Я тоже хочу. Men уже кровать topdim. Nechta? Yo'qki, bitta. Bitta кровать, bitta. Sen buni umuman topolmaysan uni. Topaman. Yangi versiya emasda bu, ichidan go'sht ham tushadigan. Я тоже хочу. Уже ikkinchi кровать topdim. Men уже кровать bor. Topolmaysan men negir. Men seni ko'rdim. Topdim. Я не тоже хочу, я deydi. Я тоже хочу, deydi. Qornim ochib ketdi. Menda ovqatim bor. Menda tovuqim bor, tovuq. Lazım ham ber. Menda 16 ta bor. Я не тоже хочу. Дай мне. Дай мне курицу. Yo'qol, o'zi jonim kelib qoldi. Yo'qol. Yo'qol. Bu yerdan bosh olib ketaman. Yarimta jonim qoldi. Qonim ochliklanib, tezroq susamayman. Tezlash, tezlash, tezlash. Jon to'l, iltimos. Laz, bu yoqda ovqat yo'q. Bu yoqda не надо, тоже мне хочу. Hozir ketishadi. Laz, qiz xastalar. Iltimos. Xo'p, Menda gapim. O'ylamayman, hozir mirdan chiqarib yuboraman, Laz. Laziz. Qo'yingiz bor ekan. Ey, mening narsalar. Ketdim. Hozir seni o'ldirib, hamma narsangni olib olaman, Laz. Meni ko'ryapsiz? Men sendan tezroq ko'raman. Ey, bitta ko'mirlarni tashlab ketdi-yu. Joni kam hozir. Jonim ko'p meni. Meniki joni ikkitagina ekan. Hozir suvga Aka, Narsalarim. Qo'y topdim. Aka, men Laz, men narsalarim ham yo'q. Men qo'yimni beray. Bu necha minutlik bo'pti video? 6 minutlik bo'pti. Laz, bugun yetadi-ya bugunga. Ha, aka, ikkinchi qismda mendan qochamiz. Tindan qochamiz. To'xtab turinglar-da. Stop, do'stlar. Xayr, do'stlar, bugungi qism tugadi.